Motor remont qilinganiga 2 yil bo'ldimi? Bir korobka yaqin yuribsiz 2 yilda. Buzilmaydimi o'shandan beri? Yaxshimi? Hech qanaqa ish ko'rsatmadi, bu qo'lisi yaxshi. Motor remont qilib berganimizdan keyin akamning mashinalari sal kam 100 ming kilometrga yaqin yuribdi. Hattoki zubchati remellarini almashtirish ham esdan chiqib qolibdi. 2024-yilda qilganmidi bu motorni? 24 dekabrda. Hozir kelishligingizga sabab nima bo'ldi unda? Buzilmagan bo'lsa. Endi baribir ko'rsatay dedim-da, yani bilib bo'lmadi, ish ko'rsatib qolmasin. Akalar, xuddi shunaqangi qilib bergan ishlarimiz yaxshi holatda keladigan bo'lsa, xursand bo'lamiz. Lacetti 1.8 mashinasi muammosiz zo'r xizmat qilyapti. Balki zubchati remellarini almashtirib olishim kerakdir deb kelgan ekanlar. Aka, vaqtida kelibsiz. Qara, bir qator nazorat qilib beramiz dedim. Ko'pchilik motor remont qilsangiz qancha garantiya berasiz? 3 oy kafolat beraman. 3 oydan keyin muammo qiladimi? Moy rasxod qilib yuboradimi degan savollarni berishadi. 3 oygacha moy rasxod qilmasa, undan keyin ham muammo qilmaydi. Mana misoli yaqqol akamlar Yaxshi qarab yurish kerak ekan. Aslida mana mallarni vaqtida almashtirdim. Svecha provodasini. Keyin mana datchiklari bor ekan-ki. Mabdatchilar. Mallarni bir tozalatib vaqtida qarash yursa, mashina yuraverar ekan. Zo'r gap aytdilar. Usta motor remont qilib beradi, keyingi parvarish shofyor o'ziga bog'liq bo'ladi. Moy vaqtdan almashtirib, muammo chiqqan paytda siraz qarab yuriladigan bo'lsa, muammosiz uzoq vaqtgacha xizmat qiladi. Qilib bergan motorimiz 2 yilda 100 ming kilometr yuribdi, muammosiz zo'r. Agar sizda ham Lacetti'mi, Gentra'mi, Cobalt'mi qanaqa mashina bo'lishidan qat'iy nazar, motor tomonida muammo bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Arzon narxlarda, ya'ni kafolat ber degani qimmat bo'lib ketadi degani emas, stabilniy, o'sha sredniy narxda kafolatli motorinani remont qilib beramiz. Remontdan chiqqandan keyin yana qaytadan xarajat qilib, 2 martadan xarajat qilish holatlari kuzatilmaydi, ya'ni kafolat beriladi, muammosiz xizmat qiladi. Okay? Yaxshilikka xizmat qilsin. Yana bir 100 mingdan ko'rishamiz, remni almashtirib beraman. Gap yo'q.